Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli подписчик lar, bormisizlar, sog'omonmisizlar? Xudo xohlasa 15-mart sanasida ortimda turgan afsonaviy Samarqand darvozasini установка jarayonini yakunladik. Ko'rishinglar mumkin, aziz do'stlar. Bizning manzilimiz Namangan viloyati Chortoq tumanidamiz, yurtdoshlar. Xudo xohlasa bu darvozamizni qisqacha video обзор ini qilib o'tamiz. Ekran pastida raqamlarimiz bor. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, 12 viloyat bo'ylab доставка, установка larimiz ham mutlaqo bepul bo'ladi. 1 kvadrat metr, aziz do'stlar, 1 million 300 ming so'mdan yasab o'rnatib berdik bu darvozani. 12 viloyat bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar, ishlarni bitkazamiz. Ekran pastida raqamlarimiz bor. Endi bu darvozamiz bilan tanishtirib o'tamiz. Darvozamizni hop, yondorlariga, aziz do'stlar, 10 ga 5 швеллер qilib berganmiz. Juda chiroyli, xudo xohlasa. Hop, xizmati zo'r. Darvozamiz 3 qavatli variantdan iborat bo'lgan, orqa ko'rinishidan tekis bo'lgan, aziz do'stlar. Darvozamiz birinchi qavatda шершавый listi 1.3 qalinligida, undan keyingi listimiz 1.8, undan keyingisi 1.5 listdan foydalanganmiz, aziz do'stlar. Ichki qovurg'asidagi profillariga bo'lsa 6 ga 4 profil ishlatilganmiz, стенка si 1.7 bo'lgan. Краска si Devo краска sepganmiz, aziz do'stlar. Devo lak sepganmiz, xudo xohlasa garantiyasi bor. Issiqqa, sovuqqa chidamli, bardoshli, aziz do'stlar. Darvozamiz Grammatex bilan ham ishlab berganmiz, aziz do'stlar. Darvozamizni размер iga to'xtalamiz. Darvozamizni o'zi asl размер i darvozaxonaga tashalgan joy 280 bo'lgan, juda tor, qisqa bo'lgan, aziz do'stlar. Biz bunga o'zimiz tavsiya qildikki, aka, наличка lik qiling, наличка lik buyurtma bersangiz, darvozangizda gabarit kattalashib, darvozani ko'rinishi ham katta ko'rinadi dedik. Maslahatimizni oldilar, наличка lik buyurtma berdilar. 30 santimetrdan ziyodroq qilib ikkala tomonga ham наличка chiqarib berganmiz. Tevaga 50 santimetrli наличка bo'lgan, aziz do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Shunda darvozamizni ko'rinishi богатый bo'ldi. Шикарный darvozani mana nimasini berib turibdi, xudo xohlasa, o'zi ham шикарный darvoza bo'ldi. Ko'rishlar mumkin, eniga ham kattalashib, xudo xohlasa 360 bo'ldi, 340 bo'ldi eni, balandligi 370 bo'ldi, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, aziz do'stlar, 12 viloyat bo'ylab доставка, установка larimiz mutlaqo bepul. Замок iga to'xtalamiz. Замок ga Stimul замок qo'yib berganmiz, xudo xohlasa xizmati zo'r, chiroyli tarzda турецкий замок, aziz do'stlar. Hamma ishimizni garantiyasi bor, xudo xohlasa. Краска siga ham garantiya, detaliga ham garantiya, issiqqa, sovuqqa chidamli, bardoshli, xudo xohlasa. 12 viloyat bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa ishlarni bitkazib beramiz, aziz do'stlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Xudo xohlasa Ramazon oylarini chiroyli tarzda o'tkazib, ulug' hayit bayramlariga ham yetkazish Allohim nasib ro'z aylasin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.